Aka, tomini sizlar yopib beryapsizlar. Sizlarga olib o'zimiz tushirgan. qo'limizdan chiqqan atkulichlar. O'sha konteyner materiali O'sha trendga konteyner chiqqan. hammaga mashhur olib ketgan. mashhur bo'lib ketgan konteyner profili. 10 ming 12 mingga bitadi. Bunaqa qiyinrog'i bo'lsa, shestkran, konvert, mansab tomlar bo'lsa 15 mingdan kvadratdan qilsa bo'laveradi. Tayyor bo'lganicha qatır berishdi. Ha, tayyor bo'lgandan so'ng oson qilsa bo'laveradi. Xo'sh, mana demak, narsa bo'lagan endi o'tishimiz hojat yo'q. Mana ko'rib turibsizlar sizlar. 1 kvadrat metr necha puldan tushyapti akam? Eng hamma aytmaysanmi tezroq degan savol. Hozirgan holda bo'ladi. Hozir bu yerda hamma qismi shu konteyner material profili bo'lganmi, yog'och aralashmasdan? Yo'q, hamma qismi konteyner profildan. Hamma qismi. Stalapilar hamma yo'q. Hozir reykalarigacha bo'lgan, to'g'rimi? Hatto reykasigacha bitta qo'ldan chiqib ketadi. Bitta qo'ldan chiqib patkulish topshiriladi. Tomni ham, shifrni ham qoqib berasiz. Albatta, shifrni ham videoga bilan kelishib, shifrni qoqib bir patkulish topshirib ketamiz. Tayyor, patologlar qiylanmaydi, eng qizig'i. Mayli. Aka, qarang, konteyner mahsulot haqida ko'p video chiqaryapmiz. Asosiy sizga kelayotgan savollarni aytib o'taman. Birinchisi, bu chirib ketmaydimi? Baribir bu ishlatilgan mahsulot deyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijon shahridamiz. Ya'ni bu yerga hozir 7 ta xona va bu yerda hammom, hojatxonalar bilan birgalikda zamonaviy hovlimiz qurilishda boshlanib, xudo xolasa. Va aynan biz tom yopilish jarayoniga yetib kelganmiz. Sizlarga xudo xolasa mana shu uy haqida ham va tom yopilish jarayoni haqida ham ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Ya'ni mana shu joyda umumiy tomlarni yopish uchun qancha pul sarflanyapti, 1 kvadrat metrga qancha pul ketyapti, nima qulayliklari bor, barchasi haqida sizlarga shu videomiz davomida javob berib o'tmoqchimiz. Hurmatli obunachilar, videomizni oxirigacha tomosha qilasizlar va o'ng tomonda qizil podpis tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, chunki biz sizlarga har kuni foydali videoroliklar yuklab boramiz. Va video ostiga bir donagina like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar, chunki sizlardan pul ketmaydi, bizga pul kelmaydi. Faqat videolarimiz ko'pchilikka yetib boradi. Akalar, lekin uyda plani zo'r ekan. Darvozaxonadan kirish, chap qo'lda mehmonxona, ya'ni tashqi hammomlar bor, bu yerda yana naves bor, podval, asosiy eshik, xullas juda zo'r tushyapti ekan. Inshaalloh agar uyda proyekti bo'lsa, video oxiriga yoki Telegram kanalimizga proyektlarini tashlab qo'yamiz. Bemalol mana shu yoqqan bo'lsa, foydalanib borishingiz mumkin. Keyin aytib o'taylik, bu yer konteyner profilda tom yopib berishyapti ekan. Yog'och bilan nima farqi bor? Nech pul arzon tushadi yoki yog'ochdan qimmat tushadimi? Shu haqida ham sizlarga batafsil videorolik tayyorlaymiz. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam usta Soatbek aka bilan birgalikda sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka, hormang. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Charchamayapsizmi? Charchamayapsizlarmi sizlar ham? Aka, bu yer Andijon shahridagi uchastka. Aytib o'tilganidek 7 ta xona va bu yerda qo'shimcha joylar ham bor. Xudo xolasa birinchi sizlarga uylarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Aka, tomini sizlar yopib beryapsizlar. Sizlarga olib tushirgan. O'zimiz qo'limizdan chiqqan atkulichlar. O'sha konteyner materiali O'sha trendga konteyner chiqqan. hammaga Mashhur olib ketgan. mashhur bo'lib ketgan konteyner profili. Tepaga ham chiqsak bo'ladi. Tepaga ham chiqib ko'ramiz. Loy bosilgan jarayoni bor. Loy bosilib bo'lganmi shunda o'zbek? Hozir shu holatida loy bosilib bo'lgan. Demak, konteyner materialdan ham loy bossa bo'ladigan qilib topsa bo'lar ekan. Albatta, albatta. Qanaqa qalinligi, misol profillar haqida birinchi ma'lumot beringchi aka? Profillar aka bu yerda ko'pi 7 tilli profil ishlangan. Eng qizig'i buni uydagiz bilan kelishilgan holda bo'lgan. Ko'rib turgan bo'lganingizda 2 talik bo'lgan bu. Ha, asli bittalik ham ko'taradi, uydagiz bilan kelishilgan holda 2 talik. Yana ham mustahkamroq, yana ham ko'ngilga o'tiradigan o'zimning xohishim deganligi uchun 2 talik variantini qildik bu yerga. Uydagiz bilan kelishilgan holatda xohlaganini qilib berishlari mumkin. Ko'p joylari albatta kelishilgan holda bo'ladi. Hozir bu yerda hamma qismi shu konteyner material profili bo'lganmi, yog'och aralashmasdan? Yo'q, hamma qismi konteyner profildan. Hamma qismi. Stalapilar hamma yo'q. Hozir reykalarigacha bo'lgan, to'g'rimi? Hatto reykasigacha konteynerni profildan. Qaranglar, mana bu asosiy kirish eshigi. Bu yerdan mana 2 ta xona bor, yana nari tomonda yana bitta xona bor shekilli. Yo'q, bu yoqda ham bor ekan, 2 ta xona. Bu tomonda ham 2 ta xona bor. Zo'r. Hozir mana shu holatda ko'tarib turgan holati, mana hech qanaqa tashagan joyi yo'q, boshqasi yo'q. Zichiligi, patologiya ham ushat bermaydi. Keyin patolog qiluvchilar so'rashuvdi-da, o'zi qanaqa patolog qiladi buni endi? Shu holatiga o'zini patologda 10 sm, 5 sm reykasini qo'yib osiltirib, shunga bemalol qatiraveradi. Bunga samaringiz ham qotirsa bo'laveradi. Aksincha oson bo'ladi samaringizda. Ishi yengilroq bitadi patologchilarda. Temirga misol birinchi reykasini qatirib olib, davom etaverar ekan-da. Osonroq bitadi. Bo'lib ham bu nolga chiqqan, bundalik reykani shiladi yo bo'lmasam nolga chiqib ipni tortib bir xilda qo'yib ketaveradi.
nolga chiqqan narsa tayyor. Patologiyalar qiylanmaydi, eng qizig'i. Chiroyli. Aka, qarang, konteyner mahsuloti haqida ko'p video chiqaryapmiz. Asosiy sizga kelayotgan savollarni aytib o'taman. Birinchisi, bu chirib ketmaydimi? Baribir bu ishlatilgan mahsulot deyapti. Shunga nima deysiz? Yo'q, bu material avvalambor konteyner o'z nomi bilan qancha yillardan beri keladi. Qo'shma korxonalarga, qanchadir zavodlarga keladi. Bu o'sha paytda kelgan eski konteynerlar, hozir ham turgan konteynerlar bor. 2000-yildagi ham, 2001-yildagi konteynerlar ham bor. Mana hozirgacha turgan chirimagan, undan buyog'i tomda ham chirimaydi bu. Kelgan po'lat qismi bor. Ontalib ketish holatlari, bel bervarishlari. Bu holatda hozir ikkitalikda bel bermaydi mana shu holatda. Bekor ikkitalik qilmadik. Katta joylarga ham ikkitalik qilamiz. Bittalikda ham o'zi bermaydimi yo? Yo'q, bittalikda ham bermaydi. Bittalikda asli 10 metrgacha bittalik, 10 metrdan u yog'ini ikkitalik qilib beramiz. Endi baribir buni ham ustani qilishiga bog'liq, to'g'rimi? Albatta, buni ham hisob-kitobini olganmiz. Hisob-kitob olinsa, qanchadir metrgacha belersa, qanchadir bermaydi. O'shuning uchun 10 metrdan bu yog'ini bittalik, 10 metrdan bu yog'ini ikkitalik qilib berganmiz. Bunisini uydagi asosi bilan kelishgan holda ikkitalik qilib, chiroq qilib beramiz. Aka, qarang, endi misol tom yopsa bo'ladigan narsalar ko'pda. Nimaga endi biz obunachilar konteyner materialdan yopish kerak, yog'ochdan emas yoki bozorda profilidan emas? Nima qulayligi bor konteyner profil? Konteyner qulayligi birinchidan bu temir. Pojarniy xodga ham naborot yaxshi. Yog'ochni bir kessiz, keyin qaytib ulashsiz keyin. Bu temirda har qanday usulga keltirsiz bo'laveradi. Mana 6 kran 6 qirraligi bor. Mana buni ham temir holatdan chiqargan. Xohlagan burchagi chiqadi bundan. Chunki hammaga tunika ham tushsa bo'laveradi, slifni ham qo'ysa bo'laveradi. Qulayligi yog'ochdan ancha ko'p, yuqori. Ya'ni yog'och bilan narxlari qanchalik to'g'ri kelishi mumkin? Tengma-tengmi yoki yo'q, yog'och bilan narxi u darajada arzon bo'lmasa ham, bilinmas arzon narxi bor. Yog'ochdan, Yog'ochdan bilinmas arzon. Eng qizig'i yugurib yetimi yo'q. Bozorga olib kel, yog'och olib kel, tildirib kel, unga maqab kel, ustab kel bo'lmaydi. Yog'och belelalarda bunaqa narsa. Unaqa narsalar bo'lmaydi. Sizlar ham yo'qinglarni kampiga kelasizlar ular. Eng qizig'i bitta qo'ldan chiqib ketadi. Bitta qo'ldan chiqib, patkulish topshiriladi. Tomni ham, shifrni ham qoqib berasiz. Albatta, shifrni ham videoga kelishib, shifrni ham qoqib 1 yo'rik patkulish topshirib ketamiz. Hurmatli obunachilar, biz mana tepa qismidamiz. Aka, endi loy bosilibdi. Necha santimetr bosildi bu joyga? Mana shu yerda kami 15 santimetr bor. Yo'q, buni 1 kvadrat metri 10 santimetrligi 140 kilo bo'ladi aka. Shunaqa. 1 kvadrati 10 santimetrlik bo'lsa 140 kilo. Xo'sh. Vashim katta to'nib ketadi hozir bu. Chunki tagi ikkitalik bo'lgani hisobiga ham qalin loy bosilgan bunga. Bittaligiga ham ko'taradi bu. Orasi yaqin hozirgi bu holatga. Mana figura chiqarilgan. Kvadrat necha kvadrat o'zi bu yer? Bu yer hozir bu yer 300 kvadrat atrofida bor. 290, 300 shunaqa atrofida bor. Shunaqa joylarda taxminan qancha vaqt ichida bitirib berasizlar aka? Rosa kelsa, katta joy bo'lsa, 15 kunda bitirsa bo'ladi. 15 kunda. Lekin bu to'rlarni qanday ishlatilgan ekan? To'rtchak. 4 ga 4 dan ishlatilgan, bu tepalari 7 li ishlatilgan. Buni kraska qilsa bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Tayyor gruntrovka kraska asli. Bir slojda chiqadigan kraska bu. Chunki konteynerda o'zining kraskasi bo'ladi. O'shuning uchun bir slojda chiqqan. Hozir bunga nima qilmoqchi? Tunkami, shifrmi? Bunga tunuka bosmoqchi. Hozir 6 kranni rekalari mana bu yoqdan qo'yilib kelyapti. Rekasini ham o'zimiz xotiramiz. Tunikasini ham videoga kelishib o'zimiz xotirib patkulib chiqib ketamiz. Tunkasi alohida kelishiladi. Tunkasi alohida kelishiladi. Buni hozir pullardan bo'ladi tunkasi taxminan. Taxminan o'zimizning oddiy bitta mana 1 skatli bo'lsa 10 ming 12 mingga bitadi. Bunaqa qiyinrog'i bo'lsa 6 kran, konvert, mansab tomlar bo'lsa 15 mingdan kvadratdan qilsa bo'laveradi. Tayyor bo'lgani uchun qatar berishdi. Tayyor bo'lgan narsa oson qilsa bo'laveradi. Xo'sh, mana demak, narsa tomonlarga endi o'tishimiz hojat yo'q. Mana ko'rib turibsizlar sizlar. 1 kvadrat metr necha puldan tushyapti akam? Eng hamma aytmaysanmi tezroq degan savol. Hozir bu boya sizga aytib o'tganimdek ikkitalik deganim uchun ham. Bittalik bo'lsa, xo'p, mana shuni 170 ming, 160 ming desam bo'ladi. Hozir mana shu holat 6 kran mansab tomligi uchun 190 mingga boryapti. 1 kvadratda 190 mingdan. 190 mingga shu holatiga shu tom bordi hozirgi paytda, lekin bundan rekalari bilan birga. Rekalari, qotirishlari, tunikasi ham ichida bo'lyapti hozir. Qotirib berish ichida. Shu bilan kelishilgan holda bo'ldi. Mashina zo'r 190 ming. O'ta zo'r bo'pti. Endi yog'och bilan pasti teng tushadi hozirgi holatda. Lekin afzalligi endi bu naqa temir. Temirda bu temirda yog'ochdan uzoq umr qiladi. Umri uzoq, yog'ochdan ko'ra umri uzoq. Temirdan xususiyati katta joy, katta kvadrat, masalan 25 metr, 20 metr, 15 metr joyga yog'och tashlay olmaysiz. Chunki unga tagiga bir narsa qo'ymaysiz, yog'och tashlab oladi. Buni boya pastda ko'rsatganimdek ikkitalik qilib turib tashlasangiz
bez ustun, masalan, to'yxonalar, naveslar, oshxona, mo'ykalar hammaga aytaveradi bu. Hamma yoqqa qilib berasiz, xullas. Uyda tomdan tashqari hamma tomlarni qilib beraverasiz. Albatta, hamma tomga, to'yxonaga ham, qiyin tomlar, shestkran, mansab, xohlagan tomini bu temirdan chiqarsa bo'ladi. Mana bu yoqlari burchagi, bu yog'i bir skat, darvozaxona 2 skat bo'lgan mana. O'sh tomoni ham mana bitta o'rtaga soy tushgan, bilinmagan. Uyga fason kirgan mana shu holatda ham. Chiroyli zo'r aka. Chiroyli, hurmatli obunachilar, ko'rdinglar, bitta aniqalik bo'lsa, o'rtacha 170 milliondan kvadrat aylanar ekan. Aynan shu holat bo'lsa 190 mingdan xatir berishlari ichida bo'lar ekan. Arzon yoki qimmat buni sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Akamizni xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamida ekranda bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, bu yoq ham biz obunachimiz ekan. O'tgan safargi videomizdan ko'rib buyurtma bergan ekan. Xudo xolasa, chiroyli holatda bitkazib beradi.